Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yangi darsimizni o'tamiz. Bugungi mavzumiz oksidlanish qaytarilish reaksiyalari. Oksidlanish qaytarilish reaksiyalari deb nimaga aytiladi? Ma'lum bir elementning oksidlanish darajasi o'zgarishi bilan boradigan jarayonlar oksidlanish qaytarilish reaksiyalari deb ataladi. Demak, qaysidir bir elementni oksidlanish darajasi o'zgarishi bilan borish kerak ekan, yo ortishi kerak, yo kamayishi kerak. Mana shu ikki holat birgalikda keladigan bo'lsa, mana shu oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deyiladi. Biz ondan oldin oksidlanish qaytarilish reaksiyasidan oldin oksidlanish darajasi nimaligini bilib olishimiz kerak. Oksidlanish darajasini soddaroq tushuntirishga harakat qilaman. Oksidlanish darajasi bu mana bir molekula turibdi, to'g'rimi? Mana shu molekuladagi har bitta elementni ion holatga o'tgan deb tasavvur qiladigan bo'lsak, shuni shartli zaryadiga oksidlanish darajasi deyiladi. Har bittasi ion holatiga o'tsa nima bo'ladi? Har bittasi o'zi bilan birikkan elementdan elektronni oladi yoki beradi. Biz elektron olish berishini elektromanfiylik orqali o'rganganmiz. Birinchi navbatda strukturasini chizib bilamiz. Strukturani bog'lanish degan mavzuda chizishni o'rgatganman. Uzr, bog'lanish emas, anorganik birikmalarning eng muhim sinfida kislotalarni chizishni o'rgatganman. Keyin davriy sistema degan mavzuda elektromanfiylikda o'tganmiz. Siz elektromanfiyligini bilasiz, to'g'rimi? Har bitta elementnikini. Qaysi bir elementda elektromanfiylik yuqori bo'ladigan bo'lsa, mana shu element o'ziga birikkan elektromanfiylik kichikroq bo'lgan elementdan elektronni o'ziga biriktirib oladi. Misol uchun mana bu kislorod ikkala tomondan bir tomondan vodorod, ikkinchi tomondan fosfor bilan birikkan. Vodorodda elektromanfiylik kislorodnikidan kichkina, buni davriy sistemaga qarab hamma topib biladi. Bo'lmasa shu davriy sistema degan mavzuni ko'rishni tavsiya qilaman. Vodorod kislorodtan kichkina elektromanfiylik, shu uchun vodorod kislorodga o'zining elektronini beradi va elektronni berganini hisobiga plus 1 shartli zaryadga ega bo'ladi. Nima uchun plus 1 bo'lyapti? Minus 1 emas. Buni birinchi darsda ion bilan atomni farqini tushuntirib berganimda aytganman. Birinchi darsni ko'ringlar agar ionni nimaligini bilmasanglar. Ya'ni nima uchun elektron bersa plus bo'lishini tushunmasanglar, o'shanda batafsil tushuntirib berganman. Kislorod minus 2 bo'lyapti. Nima uchun? Chunki fosfor ham bitta elektronni beradi. Ya'ni esimizdan chiqarmaylik, mana bitta bog' orqali bitta elektron harakat qiladi. Shunday deb oddiyroq tushunsak bo'ladi hozir oksidlanish darajasini tushuntirishim uchun. Demak, vodorod berganligi uchun, ya'ni vodorod ion holatga o'tdi, to'g'rimi? Uni shartli zaryadi bormi? Mana shu shartli zaryadiga uning oksidlanish darajasi deyilar ekan. Kislorod minus 2 bo'ladi. Fosfor 5 ta elektron beryapti 5 ta kislorodga, shu uchun plus 5 bo'ladi. Kislorodlar ikki tomondan elektron olganligi uchun minus 2 bo'ladi. Demak, bu murakkab moddada tushuntirib berdim. Keyin murakkab moddada hammasini oksidlanish darajalarini qo'shadigan bo'lsanglar, tabiiy holatki 0 kelib chiqadi. Nima uchun 0 kelib chiqadi? Chunki kimdir elektron beradi, kimdir oladi. Misol uchun vodorod beryapti, kislorod olyapti. Bundan ham kislorod olyapti. Bu berganligi uchun plus 1 bo'lyapti, bu olganligi uchun minus 1 bo'lyapti. Ikkalasini yig'indisini qo'shsanglar 0 bo'lib ketadi. Shu uchun mana hammasini qo'shib chiqamiz. Plus 1, plus 1, plus 1, plus 5, plus 8, minus 2, minus 2, minus 2, minus 2, jami 4 ta minus 2, minus 8, minus 8 ga plus 8. Jam hammasini zaryadini qo'shadigan bo'lsam, ya'ni oksidlanish darajasini qo'shadigan bo'lsam, 0 ga teng bo'ladi. Bular agar to'liq ion holatga o'tsa, mana shunaqa shartli zaryadlarga ega bo'ladi va shu shartli zaryadiga oksidlanish darajasi deb yuritiladi. Ana endi kelinglar kislorod molekulasini ko'raylik. Bu kislorod molekulasida qaysi birining elektromanfiyligi yuqori? Ikkala kislorodda ham elektromanfiyligi bir xil, chunki bir xil element. Bir xil element o'zaro birikkan bo'lsa, ularning oksidlanish darajasi umumiy 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni atom bo'ladimi? Ya'ni mana temir misol uchun manganez yo bo'lmasa molekula bo'ladimi? Uning oksidlanish darajasi 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni molekula deganda oddiy modda nazarda tutayman bu joyda. Ya'ni oddiy moddalarda atom holatda bo'ladimi yoki molekula holatda bo'ladimi, uning oksidlanish darajasi har doim 0 ga teng bo'ladi. Misol uchun temirda o'zi turibdi, tasavvur qilinglar. Endi buna holat bo'lmasa kerak menimcha. Temirda o'zi turibdi. O'zi turgan holatda temirda hech narsa bilan birikmagan. Oldi berdi qilmayapti elektron hech qanaqa. Hech qanaqa elektron bermasa, hech qanaqa elektron olmasa, u demak oksidlanish darajasi 0 ga teng. Demak, metallar har doim metallar emas, umuman atomlar va oddiy moddalarning hammasi oksidlanish darajasi 0 ga teng bo'ladi. Bu xoh molekulyar, xoh atom holatda bo'lsin. Bu adashmasam tushunarli bo'ldi. Har doim umuman ikkilanish bo'lishi shart emas. Keyin bitta organik modda yozdim. Chunki bunda bir vaqt o'zida olib, bir vaqt o'zida elektron berish holatlari ham kuzatiladi. Misol uchun mana bu uglerodda oksidlanish darajasi minus 1. Bu qanday kelib chiqdi? Ikkita vodoroddan olyapti, chunki vodorodlarning elektromanfiyligi uglerodga nisbatan kichkina. Uglerodlar, uglerod
vodoroddan elektron manfiylik katta bo'lgani uchun ikkita vodoroddan elektronni oldi. İkkita elektronni olgan vaqtda zaryadi -2 bo'ladi. Ya'ni ikkita ortiqcha elektroni bor. Mana shu ikkita ortiqcha elektrondan bittasini azotga berib yuboradi. Nima uchun? Chunki azot bilan birikkan bu. Azot bilan birikkanlik bilan bir qatorda azotdan elektron manfiyligi kichkina. Azotdan elektron manfiyligi kichkina bo'lgandan keyin tabiiy holatki u azotga o'zini elektronni beradi. Va bitta elektronni berdi. İkkita ortiqcha elektron berdi. İkkita ortiqcha elektroni bordi. Bittasini yana berib yubordi. Shu uchun oksidlanish darajasi -1 bo'lyapti. Ya'ni ikkita olib, bitta beryapti. Ya'ni 2 million pul olib 1 million berdiz deganda, qancha pulimiz qolyapti? 1 million. Shu uchun -1 ga teng bo'ladi. Mana bu uglerod va uglerod orasida oldi berdi bo'lmayapti. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, chunki ikkalasini ham elektron manfiyligi bir xil. Mana bu uglerod 3 ta kislorodga elektron berganligi uchun +3, bu ikkita bu kislorod 2 ta elektron olganligi uchun -2, bu kislorod ham 2 ta elektron olyapti ikkala tomondan, shu uchun -2. Bu azot -3 bo'lyapti, chunki uglerodtan vodoroddan olyapti, 3 ta elektron olganligi uchun -3 bo'lyapti. Ana endi metallar har doim musbat zaryadli oksidlanish darajasini namoyon qiladi. Nima uchun har doim musbat? Chunki bular har doim metal masslar bilan o'zaro birikkan bo'ladi. Metal masslar bilan birikkandan keyin bularning oksidlanish elektromanfiyligi hamma metal massasidan kichkina. Metal massasidan oksidlanishlari metal massasidan elektromanfiyligi kichkina bo'lgandan keyin tabiiy holatki bu metal massaga o'zini elektronini beradi. Natriy bitta elektroni bor, xlor bilan birikkanligi uchun bitta elektronni xlorga berib yuboryapti va oksidlanish darajasi +1 ga teng bo'lyapti. Xlor bitta elektron olganligi uchun minus zaryadga ega bo'lyapti. Ya'ni oddiyroq qilib tushuntiramiz, har doim metallar plus oksidlanish darajasiga ega bo'ladi, metal masslar esa metallar bilan birikkan vaqtda har doim manfiy oksidlanish darajasiga ega bo'ladi. Mana hattoki vodorod ham natriy bilan birikkan vaqtda natriy gidridida natriyning elektromanfiyligi kichkina bo'lganligi uchun vodorodga elektronni beryapti va +1 bo'lyapti, vodorod olganligi uchun -1 bo'lyapti. Keyin kislorod, kislorod fitor bilan birikadigan bo'lsa, bitta fitor kisloroddan elektromanfiyligi kattaligi bilan ajralib turadi. Qoya hamma element kislorod bilan birgalikda kislorod bilan birgalikda musbat zaryadli musbat zaryadni hosil qiladi, ya'ni musbat oksidlanish darajasini hosil qiladi, a fitor esa manfiy oksidlanish darajasini hosil qiladi. Nima uchun? Chunki fitorda elektromanfiyligi kisloroddan yuqori. Kisloroddan yuqori bo'lgandan keyin tabiiyki u kisloroddan elektronni o'ziga tortib oladi. Mana fitorda qaraymiz. Kislorod bilan birikyapti. Kisloroddan bu fitor bitta elektronni o'ziga tortib olyapti va bu fitor ham kisloroddan bitta elektronni tortib olyapti. Kislorod 2 ta elektron berganligi sababli +2, fitor esa -1 oksidlanish darajasiga ega bo'lyapti. Vodorod peroksidda ko'radigan bo'lsak, o'rtada kislorod-kislorod bog'i bor. Bu bog'da elektron oldi berdi bo'lmaydi, chunki ikkitasining ham elektron manfiyligi bir xil. Shu sababli vodorod elektronni beradi, vodorod elektronni beradi. Bu kislorod vodoroddan elektron olganligi uchun -1. Bu vodorod ham kislorodtan elektronni olganligi uchun -1 oksidlanish darajasini namoyon qiladi. Ana endi mana bu joyda bizga kerakli bo'ladigan, mana shu joydan tushungan xulosalarni o'rganib chiqamiz. Vodorod oksidlanish darajasi har doim deyarli +1 bo'ladi. Deyarli ko'pchilik holatda. Faqatgina metallar bilan hosil qilingan birikmalarda manfiy oksidlanish darajasini namoyon qiladi. Ya'ni gidridlarida -1 bo'lar ekan. Esimizdan chiqarmaymiz. Va H2 molekula holatda bo'ladigan bo'lsa 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni vodorod 3 xil oksidlanish darajasini namoyon qilar ekan +1, -1, 0. Eng ko'p +1. Faqatgina gidridlarning tarkibida -1, ya'ni metallar bilan hosil qilingan birikmalarda esimizdan chiqarmaymiz. Ya'ni ishqoriy va ishqoriy yer metal gidridlarida vodorod har doim -1, buni umuman esimizdan chiqarmaylik. Va molekulyar vodorodda esa oksidlanish darajasi 0 ga teng. Ana endi kislorod ham bizga juda ko'p kerak bo'ladi. Kislorod har doim -2 esimizdan chiqarmaymiz. Birinchi eng ko'p uchraydiganini yozamiz. Har doim -2. Faqat mana oddiy molekula holatda 0 bo'ladi. Va fitor bilan hosil qilingan bitta ikkita birikmada +2 yo bo'lmasa +1 bo'lishi ham mumkin. U fitorda fitor bilan hosil qilingan oksofitaridiga bog'liq. Va mana bu peroksidlarda esa -1 oksidlanish darajasini namoyon qiladi va +2 bo'lishi mumkin. Va +1 oksidlanish darajasini namoyon qilishi mumkin. Mana bu +2 +1 da faqatgina fitor bilan hosil qiladi. -2 ni barcha elementlar bilan -2 o'zi molekulyar holatda kelganda 0 va peroksid holatda -1 bo'ladi. Ko'ryapsizlar, buni yozib topyapmiz. Ya'ni bularni yodlash shart emas. Shunchaki
tushunib olsangiz yetadi. Lekin baribir mana bular esdan chiqmasligi kerak. Kislorod minus 2, vodorod plus 1 doimiy kerak bo'ladigan ma'lumotlar. Keyin murakkab moddalarda oksidlanish darajasi yig'indisi, mana bu oksidlanish darajasi yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Yozib qo'yinglar. Murakkab moddalarda oksidlanish elementlarining oksidlanish darajalari yig'indisi har doim 0 ga teng bo'ladi. Buni isbotlaring. Har bitta modda qanaqa modda bo'lishidan qat'iy nazar qo'shsak 0 ga teng bo'ladi. Keyin 4-tinchisi oddiy moddalarda yoki oddiy moddalarda deb aytamiz. Xohlasa atomlar holatda bo'lsin, xohlasa molekulyar holatda bo'lsin. Oddiy modda bo'ldimi, unda elementning oksidlanish darajasi har doim 0 ga teng bo'ladi. Buni o'ylab o'tirish shart emas. Faqat bir ikkita joyi bor, uni aytmay keyinroq aytib ketaman. Ya'ni masallar ishlaganda chiqadi unaqa joylari. Shunda ko'rib turamiz, chunki hozir umumiy bo'lgan gaplar haqida gaplashsak sizlarga osonroq bo'ladi. 4 ta xulosa kelib chiqdi, yana nima xulosa bor? Iftor har doim minus 1. Bu o'zgarmaydi. Keyin ishqoriy va ishqoriy yer metallari, ishqoriy ya'ni birinchi guruh S elementlari har doim plus 1, ikkinchi guruh S elementlari har doim plus 2. Bu ham o'zgarmaydi. Chunki bir valentlik nomayonqlar har doim, ikkinchi guruh esa har doim ikki valentlik nomayonqlar. Shundan kelib chiqqan holatda metallar har doim elektron berishini hisobga olgan holatda yo plus 1 bo'ladi birinchi guruh bo'lsa, ikkinchi guruh bo'lsa plus 2 oksidlanish darajasini namoyon qiladi. Bizga mana shu xulosalar kelib chiqdi. Hozircha asosiylari shular. Menimcha yetsa kerak hozircha. Demak, biz hozir oksidlanish darajasi nimaligini bilib oldik, to'g'rimi? Elektromanfiylikdan kelib chiqqan holatda elektron olishi, berishi bo'lishi mumkin ekan. Ana endi bu modda bo'lgandan keyin albatta kimyoviy reaksiyalarda ishtirok etadi. Mana shu moddalar kimyoviy reaksiyada ishtirok etgan vaqti oksidlanish darajasi o'zgarsa, ya'ni qaysidir bir shu moddaning tarkibidagi elementining oksidlanish darajasi o'zgarsa, mana shunga oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deyiladi. Elementning oksidlanish darajasi ortishi ham mumkin, kamayishi ham mumkin. Misol uchun fosforni ko'radigan bo'lsak, fosfor minus 3, 0, fosfor plus 3, fosfor plus 5 oksidlanish darajalarini namoyon qiladi. Misol uchun fosfor atomini oladigan bo'lsak, bu kimyoviy reaksiyalarda elektron olib manfiy ishorani hosil qilishi mumkin, elektron berib plus 3, plus 5 holatga ham o'tishi mumkin. Ya'ni oksidlanish qaytarilish reaksiyalarida fosfor atomi ishtirok etadigan bo'lsa, u elektron berishi ham mumkin, elektron olishi ham mumkin. Ya'ni oksidlanish darajasi kamayishi ham mumkin, oksidlanish darajasi ortishi ham mumkin. Mana shu oksidlanish darajasi ortish va kamayish bilan boradigan jarayonlarga oksidlanish qaytarilish reaksiyalari deb ataladi. Hani endi oksidlanish qaytarilish reaksiyalari deb o'zining nomi bilan aytib turibdi, ikkita jarayon boradi. Oksidlanish jarayoni boradi va qaytarilish jarayoni boradi. Endi mana shuni tushuntirib beraman. Hozir faqatgina tushunishingiz kerak bo'lgan joyi oksidlanish darajasini topishni bilgan bo'lsangiz bo'ldi. Qolganini hozir davomida gaplashib o'tamiz. Biz oksidlanish darajasi nimaligini bilib o'tdik. Ana endi oksidlanish qaytarilish reaksiyasidagi boradigan jarayonlarni o'rganishimiz kerak. Oksidlanish qaytarilish reaksiyalar deb nimaga aytiladi? Element elektron olishi yoki berishi bilan boradigan jarayon oksidlanish qaytarilish jarayoni, ya'ni oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deyiladi. Bunda bir vaqt o'zida element elektron berishi kerak, boshqa qaysidir bir element esa elektron olishi kerak. Mana shu jarayonga oksidlanish qaytarilishi deyiladi. Elementning elektron olishi yoki berishiga qarab oksidlanish jarayoni yoki qaytarilish jarayoni boradi. Men osonroq bo'lish uchun orqadan boshlab tushuntirib boshlayman. Ya'ni bu nima degani? Qaytarilish jarayoni deganda nima tushunasizlar? Qaytarilish oksidlanish darajasi kamayishni tushunasizlarmi yoki ortishdimi? Qaytish deganda. Qaytarilish deganda oksidlanish darajasi kamayish nazarda tutiladi. Oksidlanish deganda O harfi bilan boshlanyapti, ortish nazarda tutiladi. Ortish O harfi, oksidlanishda ham O harfi. Ya'ni oksidlanish jarayonida oksidlanish darajasi ortadi, qaytarilish jarayonida oksidlanish darajasi kamayar ekan. Ana endi oksidlanish jarayoni deb elektron berish bilan boradigan jarayon oksidlanish jarayoni, elektron olish bilan boradigan jarayon qaytarilish jarayoni deyiladi.
Hozir men uni aytib ketganimda edi. Birinchi siz ikkalasini aralashtirib yuborishingiz mumkin bo'lardi. Shu uchun aytdim. Qaytarilish jarayoni deb oksidlanish darajasi kamayish bilan borar ekan, oksidlanish jarayonida esa ortish bilan borar ekan. Mana tasavvur qilinglar, element 0 oksidlanish darajasida deb tasavvur qilaylik. Bu plus n gacha ortayapti. Ya'ni oksidlanish darajasi ortsa oksidlanish jarayoni dedik-ku. Ortayapti. Oksidlanish jarayoni da umman element oksidlanish darajasi ortishi uchun elektron olish kerakmi, berish kerakmi? Albatta oksidlanish darajasi ortishi uchun element elektron berish kerak. Mana elektron beryapti. Ya'ni elektron berish bilan boradigan jarayon oksidlanish jarayoni deyiladi. Bunda oksidlanish darajasi nima qiladi? Ortadi. Tushunarlar? O ortadi. O oksidlanish jarayonida oksidlanish darajasi ortadi. Ana endi har bir jarayonda o'shanga teskari bo'lgan so'z ishtirok etadi. Ya'ni oksidlanish jarayonida qaytaruvchi ishtirok etadi. Bu qanday tushunsak bo'ladi? Ya'ni sud jarayonida javobgar sudlanadi. Ya'ni sudya sudlanmaydi, javobgar sudlanadi. Bu ham xuddi shunday. Oksidlanish jarayonida oksidlovchi oksidlanmaydi, qaytaruvchi oksidlanadi. Bizda ikki xil jarayonda İki xil modda yo bo'lmasa o'sha ion yo bo'lmasa element oksidlovchi yo bo'lmasa qaytaruvchi vazifasida ikkalasidan bittasida keladi. Qaytaruvchi oksidlanish jarayonida ishtirok etadi, oksidlovchi qaytarilish jarayonida ishtirok etadi. Shuni esimizdan chiqarmaylik. Demak, qaytaruvchi bo'lish uchun elektron berish kerak ekan va uning oksidlanish darajasi ortishi kerak ekan. Oksidlanish darajasi ortgan vaqtda bu jarayon oksidlanish jarayoni deyilar ekan. Qaytarilish ham xuddi shuni teskarisi. Ya'ni qaytarish jarayonida oksidlovchi ishtirok etadi. Oksidlovchi elektron o'ziga biriktirib olib, oksidlanish darajasi kamayar ekan. Oksidlanish darajasi kamayish bilan boradigan jarayonlar qaytarilish jarayonlari deyiladi. Qaytarilish jarayonlarida demak elektron olib, oksidlanish darajasi kamayadi. Tushunarlar? Bunda oksidlovchi ishtirok etadi. Ana endi oddiy reaksiyalar bilan ko'rib o'tamiz. Vodorod kislorod reaksiyaga kirishib suvni hosil qilib, temir oksidi vodorodni reaksiyaga kirishib suv temirni hosil qilib. Vodorodning oksidlanish darajasi 0, kislorodning oksidlanish darajasi 0. Vodorod oksidlanish darajasi e'tibor bersak, 0 dan plus 1 ga o'tayapti. Kislorodning oksidlanish darajasi esa 0 dan minus 2 ga o'tayapti. Ana endi aytib o'tamiz. Oksidlanish darajasi ortishi bilan boradigan jarayon nima dedik? Ortishi bilan boradigan jarayon oksidlanish jarayoni deb aytdik. Ya'ni vodorodning oksidlanish darajasi ortishi bilan boradigan jarayon oksidlanish jarayoni hisoblanar ekan. Oksidlanish jarayoni bo'ladi. Chunki nima qilyapti? Oksidlanish darajasi ortayapti. Bunda vodorod kislorodga elektron beryaptimi, olyaptimi? Oksidlanish jarayonida elektron beradi har doim. Demak, vodorod kislorodga elektron berib, oksidlanish darajasi ortayapti ekan. Oksidlanish jarayonida nima ishtirok etadi? Qaytaruvchi ishtirok etadi. Demak, bu qaytaruvchi. Ana endi kislorod esa qaytarilish jarayonini hosil qiladi. Kislorod 0 dan minus 2 gacha kamayapti. Oksidlanish darajasi kamaydi degan bu qaytarilish jarayoni. Qaytarilish jarayonida oksidlovchi ishtirok etadi. Oksidlovchi qaytaruvchidan elektron oladi. Tushunarlar? Ya'ni vodorod 0 dan plus 1 ga, kislorod 0 dan minus 2 ga o'tayapti degani. Ana endi temir oksid vodorodni reaksiyaga kirib suv va temirni hosil qilyapti. Bunda temir plus 3 oksidlanish darajasidan 0 gacha o'tayapti. Plus 3 dan 0 gacha o'tsa oksidlanish darajasi kamayapti. Kamaysa bu qanaqa jarayon bo'ladi? Kamayish. Qaytarilish jarayoni bo'ladi. Qaytarilish jarayonida nima ishtirok etadi? Oksidlovchi ishtirok etadi. Demak, temir oksidlovchi vazifasini bajaradi. Ana endi esa vodorod 0 dan vodorod o'tayapti plus 1 gacha. Vodorod oksidlanish darajasi nima qilyapti? Vodorod oksidlanish darajasi ortayapti. Oksidlanish darajasi ortishi bilan boradigan jarayon oksidlanish jarayoni deyiladi. Bunda qaytaruvchi ishtirok etadi. Demak, bu vodorod qaytaruvchi bo'lgan. Ya'ni vodorod temirga elektronni berib, qaytarildi degan ma'noda keladi bu. Biz hozir oksidlanish, qaytarilish jarayonlarini bilib oldik. Unda oksidlovchi va qaytaruvchi ishtirok etishini bilib oldik. Va oksidlanish jarayonida qanday jarayon, qaytarilish jarayonida qanday jarayon borishligini bildik.
Mana shu ikkita jarayon bitta reaksiyada keladigan bo'lsa, mana shunga oksidlanish qaytarilish reaksiyalari deyiladi. Oddiy bo'lgan reaksiyalar ham bor. Misol uchun yozib ko'rsanglar bo'ladi o'zlaringiz. Misol uchun bariy xlorid bilan sulfat kislotasi reaksiyasini yozinglar. Bariy xlorid bilan sulfat kislotasi reaksiyasini yozganlaringizda hech qaysi elementda oksidlanish darajasi o'zgarmaydi. Ya'ni bariy +2 bo'lsa, jarayondan keyin ham +2 bo'ladi. Xlor -1 bo'lsa, jarayondan keyin ham -1 bo'ladi. Oltin gugurt jarayonidan oldin +6 bo'lsa, jarayondan keyin ham +6 bo'ladi. Vodorod +1 bo'lsa, +1ligacha, kislorod -2 bo'lsa, -2ligacha qoladi. Uni chizib ko'rsanglar o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar. Chizganlaringizdan keyin qaraysizlar, oksidlanish darajasi o'zgarmaydi. Demak, u qanaqa jarayon? Oksidlanish darajasi o'zgarmaydigan jarayon hisoblanadi. Ya'ni u oksidlanish qaytarilish reaksiyasi emas, oddiy reaksiya hisoblanadi. Ha, mana bu ikkalasi esa oksidlanish qaytarilish jarayoni hisoblanadi. Chunki bunda ham oksidlanish jarayoni boryapti. Mana bu oksidlanib ham qaytarilish jarayoni bo'ladi. Ikkita jarayon bir vaqtda borsa, oksidlanish qaytarilish jarayoni deb ataladi. Ana endi bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, bizda 3 xil holat uchrashi mumkin. Ya'ni element yoki bo'lmasa ion faqat oksidlovchi bo'lishi mumkin, ya'ni qaysidir zarracha faqat qaytaruvchi bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi bo'lishi mumkin. Bularga nimalar misol bo'lishini hozir ko'ramiz. Endi tasavvur qilinglar, fosforda qaysi nimalar bordi? Fosfor -3, fosfor 0, fosfor +3 oksidlanish darajasida bo'lishi mumkin, fosfor +5. Mana shu 4 ta holatda bo'lishi mumkin. Qaysi biri faqat oksidlovchi, qaysi biri faqat qaytaruvchi, qaysi biri ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi vazifasida kelishi mumkin. Shuni bilib olishimiz kerak. Bu uchchalasini nimaga o'xshatsak bo'ladi? Bu uchchalasini asos, kislota va amfotr xossasini namoyon qiluvchi 3 xil moddaga o'xshatsak bo'ladi. Kislota moddasi, ya'ni kislotani xossasini namoyon qiladigan modda har doim reaksiya kirishayotganda kislota xossasini namoyon qilib kirishadi, to'g'rimi? Asos bo'lsa, har doim asos xossasini namoyon qilib reaksiya kirishadi. Amfotr moddalar esa kislota bilan reaksiya kirishayotgan vaqtda asos xossasini namoyon qiladi. Amfotrlar asoslar bilan reaksiya kirishayotgan vaqtda kislota xossasini namoyon qiladi. Bular ham xuddi shunga o'xshaydi. Ya'ni mana bu ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi oksidlovchi bilan reaksiya kirishsa, faqat oksidlovchi bilan reaksiya kirishsa, qaytaruvchi xossasini namoyon qiladi. Qaytaruvchi bilan reaksiya kirishsa, oksidlovchi xossasini namoyon qiladi. Nima bilan kirishiga qarab, o'sha xossasini namoyon qilaveradi. Endi biz qaysi biri ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi, faqat oksidlovchi, faqat qaytaruvchi bo'lishini bilishimiz kerak. Mana shu oksidlanish darajalarida bor. Boshqa fosforning oksidlanish darajalari yo'q. Fosfor -3. Fosfor -3 da turgan vaqtda buning oksidlanish darajasi jarayondan keyin nima qiladi? Ortadimi, kamayadimi? O'ylab ko'ringlar. Jarayondan keyin fosforning oksidlanish darajasi faqat ortishi mumkin. Nima uchun faqat ortishi mumkin? Kamaya bilmaydi. Chunki -3 dan kichkinasi mavjud emas. Demak, faqat ortib biladigan bo'lsa, nechigacha ortib biladi? 0 gacha, +3, +5 gacha ortishi mumkin. Qisqasi, fosfor -3 ning oksidlanish darajasi faqat ortadi. Oksidlanish darajasi ortishi bilan boradigan jarayon nima deyiladi? Oksidlanish darajasi ortishi bilan boradigan jarayon oksidlanish jarayoni deyiladi. Unda fosfor qanaqa vazifani bajaradi? Qaytaruvchi vazifani bajaradi. Demak, fosfor -3 faqat qaytaruvchi bo'ladi. Bu oksidlovchi bo'la olmaydi. Chunki oksidlovchi bo'lganda edi, bu kamayishi ham kerak edi. Bu kamayishga esa iloji yo'q, chunki -3 dan kichkinasi yo'q. Fosfor -3 dan fosfor -7 ga, -6 ga o'tdi deb bilmaymiz, chunki -6, -7 oksidlanish darajasidagi fosfor mavjud emas. Lekin fosfor -3 0 ga o'tdi deb bilamiz, chunki undan yuqori oksidlanish darajasidagi element yoki element atomlari yoki bo'lmasa moddalar mavjud. Demak, fosfor -3 faqat qaytaruvchiligini tushunishlar sababi. Chunki kamayi bilmaydi, faqat ortib biladi. Faqat ortib bilgandan keyin faqat qaytaruvchi vazifasida keladi. Ana endi fosfor +5 bo'lsa, faqat kamayi biladi, ortib bilmaydi, chunki undan yuqorisi yo'qdi. Faqat kamayi bilgandan keyin faqat qanaqa jarayonda ishtirok etadi? Faqat qaytarilish jarayonida. Chunki mana qaytarilishda ko'rsanglar, faqat kamayardi. 0 dan -ga. Bu aynan -ga o'tish shart emas, kamaysa bo'ldi, qaytarilish jarayon deyiladi. Demak, fosfor +5 faqat qaytarilish jarayonida ishtirok etadi va bu faqat qaytaruvchi, faqat oksidlovchi deb yuritiladi. Chunki qaytarilish jarayonida oksidlovchi ishtirok etadi. Fosfor +5 faqat oksidlovchi vazifasini bajaradi. Chunki bu ortib bilmaydi. Ortsa qaytaruvchi vazifasida kelardi. Ortib bilmagandan keyin qaytaruvchi vazifasida kela olmaydi, faqat oksidlovchi vazifasida keladi.
Mana bu oradagi ikkalasi esa ham ortishi mumkin, ham kamayishi mumkin. Misol uchun +3 0 gacha yo -3 gacha kamayishi mumkin, yo +5 gacha ortishi mumkin. Shu uchun oraliqdagi fosfor 0 va fosfor +3 lar ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi deyiladi. Ya'ni bu misol uchun oksidlovchi faqat oksidlovchi bilan keladigan bo'lsa, bu qaytaruvchi vazifasini bajaradi. Ya'ni faqat qaytaruvchi vazifasini bajar degani uning oksidlanish darajasi jarayondan keyin ortadi. 0 dan +3 gacha yo +5 gacha ortishi mumkin degani. Demak, tushunarli. Demak, ham oksidlovchi ham qaytaruvchi nima bilan kirishiga qarab o'zini xossasini o'zgartiradi. Agar faqat oksidlovchi bilan reaksiya kirishayotgan bo'lsa, bu qaytaruvchi vazifasini bajaradi. Ya'ni qaytaruvchi degan jarayondan keyin oksidlanish darajasi ortadi, xohlaysizmi yo'qmi? Faqat qaytaruvchi bilan reaksiya kirishgan vaqtda oksidlanish darajasi bilan faqat oksidlovchi vazifasini bajaradi va faqat kamayishi mumkin oksidlanish darajasi. Demak, bular tushunarli bo'lgan bo'lsa, yana ko'pchilik mana shu qismida adashadi, ya'ni mana shu joyini yaxshilab tushunib olish kerak. Bu joyini bilmasanglar, ancha qiyinchiliklarga uchraysizlar. Ya'ni ko'pchilik oksidlanish qaytarilishi desa, tenglashda qiyin deb o'ylaydi. Ular tenglash emas, oldin reaksiyani yozishda qiynaladi. Shu sababli hamma reaksiyalarni yozishni o'rganish kerak, zarur. Ya'ni nima chiqarishni bilmay qoladi jarayonda. Men bu jarayonlarni tushunadigan bo'lsa, ya'ni men bu faqat ham oksidlovchi ham qaytaruvchi bo'lgan elementni, ionni bularga qarab xossasini o'zgartirishini tushunganda edi, hamma reaksiyani yozib bilardi. Buni reaksiyalar yozganda tushuntirib beraman. Ayniqsa mana bu jarayon bor, kislorodda. Kislorod -1 bo'lishi mumkin, kislorod -2 va kislorod 0 bo'lishi mumkin. Jarayonda vodorod peroksidi ishtirok etadi. Vodorod peroksidda kislorod oksidlanish darajasi -1 da. Keyin jarayondan keyin yo kislorod chiqishi mumkin molekulyar holatda, unda 0 oksidlanish darajasi ega bo'ladi. Yo mana bu chiqishi mumkin, yoki bo'lmasa -2 ga ega bo'lgan suv chiqishi mumkin. Suvda kislorod -2 ga ega. Buni chiqarayim deb ikkilanadi. Sizlar vodorod peroksidga qaramasliklaringiz kerak. Uni yonidagi reaksiya kirishayotgan moddaga qarash kerak. Agar reaksiya kirishayotgan modda faqat oksidlovchi vazifasini bajarsa, bu faqat qanaqa vazifasini bajarishga majbur bo'ladi? Qaytaruvchi vazifasini. Qaytaruvchi vazifasini bajarganda uning oksidlanish darajasi nima qilish kerak? Ortish kerak. Oksidlanish darajasi -1 dan nechagacha ortadi? -2 ga ham, 0 ga ham. -2 ga o'tdi degan kamaydi degan, 0 ga o'tdi degan ortdi degan. Ya'ni -1 dan 0 gacha o'tib, kislorod molekulasini hosil qiladi degani. Buni hozir mavzuni davomida yaxshilab tushuntirib beraman. Shunchaki mavzuni ko'rishga qiziqarliroq bo'lish uchun, ya'ni avval o'rganganlarga ham qiziqarli bo'lish uchun bu narsani aytib o'tdim, qiziqtirish uchun ozgina. Demak, sizlar hozir mana shu joydan tushunishlaringiz kerak oksidlanish jarayoniga batafsil, qaytarilish jarayoniga batafsil. Unda nima ishtirok etadi? Oksidlanish darajasi qanday o'zgaradi? Elektron oladimi, beradimi? Mana shunga tushunishlaringiz kerak va jarayon vaqtida qaysi biri oksidlovchi, qaysi biri qaytaruvchi bo'layotganini topib bilishlaringiz kerak. Keyin qaysi bir element, ion, qanaqadir zarracha faqat oksidlovchi, faqat qaytaruvchi, ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi bo'lib bilishlaringiz kerak. Mana bunga bo'lmaymiz. Shuni ham aytib o'taman hozir. Faqat oksidlovchi lardan eng yuqori oksidlanish darajasida bo'lish kerak. Eng yuqorisida. Bitta pastda ham bo'lmaydi. Eng yuqorisida. Misol uchun oltingurt +6 da, misol uchun xrom +6 bo'lishi kerak. Margens misol uchun +7, misol uchun temir +3 bo'lishi kerak. Ya'ni eng yuqori oksidlanish darajasida bo'ldim, faqat oksidlovchi hisoblanadi. Faqat qaytaruvchiga nimalar kiradi? Faqat qaytaruvchiga misol uchun temir kiradi, metallar kiradi. Jami metallar faqat qaytaruvchi bo'ladi. Chunki metallar misol uchun bittasini olaylik, temir 0. Faqat qaytaruvchi degani bu ortib biladi degan, kamay bilmaydi. Rostdan temir -1, temir -2 degani yo'q, +2, +3 bor. Shuning uchun faqat ortib bilganligi uchun faqat qaytaruvchiga kiritiladi. Eng kuchli oksidlovchi anod hisoblanadi, eng kuchli qaytaruvchi katod hisoblanadi. Mana shuni eslaringizdan chiqarmanglar. Ya'ni anod bu, katod bular elektronlar oqimi. Ya'ni bular elementlar bilan solishtirib bo'lmaydi. Chunki elementlarda elektron qanaqadir qisman funksiyani bajaradigan bo'lsa, anod bilan katod bu o'zi elektron degani. Shuning uchun anod faqat oksidlovchi, katod esa faqat qaytaruvchi vazifasini bajaradi. Mana savol tushib qolishi mumkin sizga. Eng kuchli oksidlovchi element desa bu fitor. Eng kuchlisi. Ya'ni fitordan kuchlisi mavjud emas. Chunki buni bundan elektron oladigan, elektron beradigan nima yo'q. Boshqa bundan hech qaysi biri elektron ola olmaydi. Bunga faqat elektron beradi. Faqat elektron bergandan keyin uning oksidlanish darajasi faqat kamayadi degan. Faqat oksidlanish darajasi
kamaydi degani bu faqat adashib ketdim deymanda. Oksidlanish darajasi faqat kamaydi degani, oksidlanish darajasi faqat kamaydi degan qaytaruvchi jarayonda ishtirok etadi, bu faqat qaytaruvchi bo'ladi degan. Futordan keyin kislorod turadi. Kislorod faqat oksidlovchi, faqatgina futor bilan reaksiya kirishgandan tashqari. Chunki futor bilan reaksiya kirishganda, misol uchun kirishsa, kirishdi deb tasavvur qilamiz. Futor kislorod bilan, misol uchun futor 2 onni hosil qildi. Oksidlov futor 2 hosil qildi. Futor bundan 0 dan minus 1 ga o'tadi futor. Kislorod 0 dan plus 2 ga o'tadi bunda. Futor kamayapti. Kamaydi degani qanaqa jarayon? Qaytarish jarayoni. Bunda futor qanaqa vazifani bajaradi? Kamayish, kamaygandan keyin oksidlovchi vazifasini. Ya'ni futor faqat oksidlovchi bo'ladi. Faqatgina kislorod mana shu bilan reaksiya kirishganda qaytaruvchi bo'ladi. Qolgan hamma reaksiyalarda kislorod agar oksidlanish darajasi o'zgargan bo'lsa, ya'ni minus yani 0 dan minus 2 ga o'tgan bo'lsa, har doim faqat oksidlovchi bo'ladi. Ya'ni vodorod peroksid holatini nazarda tutmayman. Demak, kislorod molekulasi yozsak bo'ladi. Faqat ikkina futordan bilan reaksiya kirishdan tashqari shu uchun kislorodda ham oksidlovchi ham qaytaruvchi deb ketsak bo'ladi. Chunki kislorod ko'rib o'tirsizlar 0 dan plusgacha o'tishi mumkin yoki bo'lmasa 0 dan ko'p holatda minusgacha o'tishi mumkin. Shu uchun ham oksidlovchi ham qaytaruvchi deb yuritsak ham bo'ladi, lekin asosan oksidlovchi vazifasida keladi. Demak, faqat oksidlovchi, faqat qaytaruvchi, ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi kitoblarda batafsil yoritilgan, ya'ni bularni bittalab sanab o'tirish shart emas. Eng yuqori oksidlanish darajasida bo'ldimi? Faqat oksidlovchi, o'ylab o'tirmaslik kerak. Eng past oksidlanish darajasida bo'ldimi? Faqat qaytaruvchi vazifasida kel bo'ladi. Oraliq oksidlanish darajasida bo'lsa, ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi vazifasida keladi. Faqatgina jarayondan keyin oksidlanish darajasi o'zgarsa keladi. Agar oksidlanish darajasi o'zgarmasa, bu oksidlanish qaytaruvchi reaksiyasi hisoblanmaydi va oksidlovchi ham deyilmaydi, qaytaruvchi ham deyilmaydi. Umumiy mana shu qismi tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi mavzuni davom ettiramiz. Endi oksidlanish qaytarilish reaksiyasining turlari bor, shular haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Birinchisi molekulalararo oksidlanish qaytarilish reaksiyalari. Bunda oksidlovchi va qaytaruvchi elementlar har xil moddalarni tarkibida bo'ladi. Misol uchun, mana bu oltin gugurt reaksiyadan keyin nima qilyapti? Plus 4 da mana plus 6 gacha o'tyapti. E'tibor beringlar, mana bu natriy sulfit, to'g'rimi? Natriy sulfitdagi oltin gugurt natriy sulfatni tarkibiga o'tadi. Ya'ni mana bu oltin gugurtlar mana bu sulfat kislotasi tarkibidagi oltin gugurtlar hisoblanadi. Mana bu natriy sulfit o'zi natriy sulfatga o'tyapti. Tushunarlimi? Demak, plus 4 dan plus 6 ga o'tyapti. Endi tahlil qilamiz. Oksidlanish darajasi ortyaptimi, kamayaptimi? Oksidlanish darajasi ortyapti. Ortish bilan borayotgan jarayonlar ortish bo'lyapti. Qanaqa jarayon hisoblanadi? Oksidlanish jarayoni hisoblanadi. Oksidlanish jarayonida bu qanaqa vazifani bajaradi? Qaytaruvchi vazifasini bajaradi. Ya'ni qaytaruvchi element natriy sulfitning ichida joylashgan. Ha, oksidlovchi element mana plus 6 dan plus 3 gacha kamayapti. Xrom plus 6 dan plus 3 gacha kamayotgan bo'lsa, demak, kamayish qaytarilish jarayoni degani. Qaytarilish jarayoni borayapti, qaytarilish jarayonida oksidlovchi ishtirok etyapti. E'tibor beramiz. Qaytaruvchi va oksidlovchi element har xil moddalarni tarkibida bo'lsa, bunday oksidlanish jarayon oksidlanish qaytarilish jarayoni molekulalararo oksidlanish qaytarilish jarayoni deyiladi. Ya'ni qisqasi oksidlovchi va qaytaruvchi har xil moddalarni tarkibida bo'lyapti va har xil element bo'lyapti. Shuningsiga e'tibor beringlar. Keyingisi ichki molekulalar. Molekulalararo va ichki molekulalar oksidlanish qaytarilish reaksiyalarida har xil element bo'lishi shart. Ya'ni oksidlovchi va qaytaruvchi bitta element bo'la olmaydi. Mana ichki molekulalar oksidlanish qaytarilish reaksiyasida bitta molekulaning ichida ham qaytaruvchi bor, ham oksidlovchi bor. Mana bu oksidlovchi kamayapti chunki mana kislorod esa qaytaruvchi vazifasini bajaryapti. Ko'ryapsizlar? Kislorod minus 2 dan 0 ga o'tyapti. Kislorod ortganligi uchun oksidlanish darajasi bu oksidlanish jarayoni va bu qaytaruvchi vazifasini bajaryapti. Ya'ni oksidlovchi va qaytaruvchi elementlar bir xil moddani tarkib bitta moddani tarkibida joylashgan bo'lsa va oksidlanish darajasi o'zgarish bilan borsa, bu ichki molekulalar oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deyiladi. Keyingi reaksiya nomi disproporsiya, undan keyingi simproporsiya. Disproporsiya, simproporsiyani bulardan farqlash oson yo'li, bularda bir xil element oksidlovchi qaytaruvchi bo'ladi.
molekullar aro ichki molekullar aro o'xshash qaytarchilarda bulardan farq har xil bo'ladi. Molekullar aro dedimmi? İki xil element atom oksidlovchi va qaytaruvchi bo'lish kerak va har xil moddan tarkibda bo'lish kerak. İçki moleküller dedim, bunda her xil element atomları bo'lish kerak ve bir xil moddani ichida bo'lish kerak. Bularda ise ikkalasida ham bir xil element bo'ladi, fakat nimasiga qarab farqlanishini ko'ramiz o'zimiz. Disproportsionlanish reaksiyasida oksidlovchi ve qaytaruvchi bitta element bo'lib, oksidlovchi ve qaytaruvchi bo'lib, mana shu bitta o'zi azot ham shuni kamayishi, ham ortishi bilan boradigan jarayon disproportsionlanish deyiladi. Simproportsionlanish ham xuddi shunday. Bir xil element atom ham oksidlovchi ham qaytaruvchi bo'ladi, faqat bittasi emas, har xil holatda, ya'ni bitta mana buni o'zi ham oksidlovchi ham qaytaruvchi emas, bittasi oksidlovchi, bittasi qaytaruvchi bo'ladi va ikkalasi ham bir xil element tarkibiga o'tishi kerak. Ya'ni mana bu temir 0 dan plus 2 ga o'tadi, bu plus 3 dan plus 2 ga o'tadi. Ya'ni har xil oksidlanish darajasidagi elementlar bir xil oksidlanish darajasiga o'tadigan bo'lsa, bu simproportsiyasi reaksiyasi deyiladi. Ya'ni simproportsiya oksidlanish qaytaruvchi reaksiya turiga kiradi. Misol uchun mana bu azot minus 3 dan 0 ga o'tadi, bu plus 3 dan 0 ga o'tadi. Bir xil element atomi har xil oksidlanish darajasidan bir xil oksidlanish darajasiga o'tadi. Bunda bir xil oksidlanish darajasidan har xil oksidlanish darajasiga o'tadi. Shunisi bilan farq qiladi. Bu to'rttasini hozir bilib bo'ldik, oksidlanish qaytaruvchi reaksiya turlarini. Ana endi esa oksidlanish qaytaruvchi reaksiyalarini eritma muhiti bilan bog'liq holatda reaksiyalar yozishni o'rganamiz. Ya'ni mana bunaqa reaksiyalarni yozishni o'rganamiz hozir. Misol uchun mana parchalanishlarni yodlagan bo'lishingiz mumkin, to'g'rimi? Lekin mana bularni fikrlab yozishni o'rganish kerak. Hozir shularga o'tamiz. Savollaringiz bo'lsa, bemalol guruhlarda jo'natishingiz mumkin. Demak, davom etamiz. Endi mavzuni davom ettiramiz. Oksidlanish qaytarilish reaksiyalariga eritma muhitining ta'sirini o'rganib chiqamiz. Ana endi qaraylar. Kimyoviy reaksiyalarda jarayon oksidlanish qaytarilish reaksiyalarida eritma muhiti ta'siriga qarab hosil bo'ladigan mahsulot o'zgarar ekan. Ana endi hammasida o'zgarib ketaveradimi degan savol bo'lishi mumkin. Hammasida o'zgarib ketaveradi, lekin faqat biz eng ko'p uchraydiganlarni o'rganamiz. Ya'ni misol uchun mana permanganat ionini o'rganamiz. Misol uchun permanganat ion degani bu eritmada bor degani. Misol uchun kaliy permanganat yo bo'lmasa natriy permanganatlar bo'lishi mumkin. Ko'p holatda mana shu ikkalasi uchraydi. Permanganat ioni pushti rangda bo'lib, unga kislotali muhitda qaytaruvchi ta'sir ettiradigan bo'lsak, kislotali muhitda kaliy permanganatga qaytaruvchi ta'sir ettiradigan bo'lsak, bunda hosil bo'ladi Marins plus 2 ioni. Rangsiz eritma hisoblanadi bu. Bunga, ya'ni kaliy permanganat eritmasiga neytral sharoitda qaytaruvchi ta'sir ettiradigan bo'lsak, neytral sharoitda qaytaruvchi ta'sir ettiradigan bo'lsak, Marins 4 oksidi qo'ng'ir rangda cho'kma hosil bo'ladi. Bular har doim shu narsa chiqadi, ya'ni mana men reaksiyani hali bilmayman nima borishini, lekin shularni qo'rqmasdan yozib qo'ysam bo'ladi. Marins plus 2 degani Marins kislota qoldig'i nima bo'lsa, shu bilan birgalikda 2 valentli tuzni hosil qiladi. Keyingisida misol uchun mana suvli sharoitda Marins 4 oksidi degan. Marins 4 oksidini chiqarib qo'yaman, o'ylab ham o'tirmayman. Ya'ni bu jarayonda nima chiqadi deb qarab ham o'tirganman. Kaliy permanganat suvli sharoitda Marins 4 oksidi har doim chiqadi. Keyin esa misol uchun ishqoriy sharoit bo'ladigan bo'lsa, zangor yashil rangli manganat ionini hosil qiladi. Bunda manganat ion emas, endi kaliy la birikmasi bo'lgani uchun kaliy manganat hosil qiladi. Kaliy 2, Marins 4 oksidi. Marins 4 oksidi deyman. Demak, tushunarli, har doim mana shu uch xil mahsulot chiqadi. Lekin savol tug'iladi, umumiy tenglama yozilganda qanday yoziladi? E'tibor beringlar. Birinchi bo'lib qaytaruvchiga qaramaysizlar nimaligini. Kaliy permanganat yonidan nima bor? Kaliy permanganat yonidan nima bor? Kaliy permanganat yonidan nima bor? Shunga qaraysizlar. Kaliy permanganat kislotali sharoitmi? Demak, har doim kaliy sulfat, Marins sulfat. Agar H xlor bo'lganda edi, kaliy xlor, Marins xlor. Faqat Marins valentligi nechta bo'lishi kerak? 2 valentli bo'lishi shart. Chunki mana yozib qo'ydik biz 2 valentligigacha qayta oksidlanish darajasi qaytadi deb. Marins plus 1 dan plus 2 ga o'tdi. Kaliy sulfat, Marins sulfat har doim bir xil, e'tibor beringlar, ko'rasizlar. Kaliy sulfat, Marins sulfatni yozib oldim. Keyin men vodorod bilan kislorod suv degani. Buni ham yozib qo'ysanglar bo'ladi, har doim bir xil bo'ladi. Kaliy sulfat, Marins sulfat suv. Keyin esa mana bu qaytaruvchiga qaraymiz. Qaytaruvchi nima edi? O'rnida bu bo'lishi mumkin, bu bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Xohlagan bitta qaytaruvchi bo'lsin. Oksidlanish darajasiga qaraysizlar.
Azot 2 plus 3 doğru mu? Bu kemiyette. Azot plus 3'den neçi geçe artış gerek? Azot artış gerek. Kıskas neçi geçe artadı? Plus 5 geçe. Başka nüması yok. Bundan plus 3 var. Plus 5'lik uç tuzlar var. Başka tuzu yok. Demek plus 3'den plus 5 geçe uçta diyen başa kali nitrit edi. Şu fakat kali nitrat kaylanadı. Böyle bana bize oksijen şıkaytabiliş reaksiyası yazı bildik. Her dayım kali sülfat, margin sülfat su ve mamunu aşırı koyamız. Misal için temir 2, ya temir 2 maz, temir SO4, yani temir 2 sülfat. Altın gurt plus 6, bana bu joy geçe yazdık, bana bu uğrunda nümay ziralip çıkadı. Margins kemese altın gurt artış gerek. Altın gurt plus 6'dan neçe geçe artı buladı? Plus 6'dan yukarı bölgen kislatası var mı? Yok. Demek altın gurt maz, yandaki element kaytar uçu bulabildi. Bu temir, temir plus 2. Temir plus 2'dan neçe geçe artı buladı? Temir plus 3 geçe. Demek bunda temir 2 SO4'dan 3 hasıl böyle yaptı. Yani göresin lan, hop dozu fakat valentliğini uzgartırır. Yani oksijenaj derecesini aşırı koyma. Başka arsakı gelmiyor. Bunu da hep hop düşündü. Oksijenaj derecesini aşırı koyma. Demek bu reakçı şunlarla. Orunda mam natri sülfit büse natri sülfat hasıl kıladı. Ammiyak böyle deyin büse azot acıralı çıkadı. Hazır bu lan ki yanında geplaşmış bir şunturama. Hani indi. Bunun reakçıda natri sülfit, kali permanent, kali hidroksit. İşkari şarayet büse her dönemde çıkarken manganat iyonu çıkadı. Manganat iyonu kali ile şarayet bulgenlik için işkoram kali, permanent manganat duyacağım kali bulgenlik için kali manganat acırat çıkardım. Ana indime hosul böyle. Bu natri sülfit idi. Natri sülfit artış gerek. Çünkü bu kemiydi ki. Numan hosul kılan natri sülfattı. Plus natri sülfat. Vadrot bulgenlik için su hosul böyle bu tamında. Kızılcayı geldik hazır. Şunlarla bu uzgarda kali hidroksit dagi vodorod suv bo'lib ajralib chiqib ketib qoldi. Natriy sulfit, natriy sulfat ketdi. Bo'ldi, jarayon boshqa narsa yozilmaydi. Mana bu jarayonda ammiyak bor, e'tibor beringlar. Bekor yozganim yo'q, aynan buni. Ammiyak to'g'rinda har xil metal maslar bo'lishi mumkin. Misol uchun xlorli birikma bo'lishi mumkin. Ya'ni binar bo'lgan, binar bo'lgan bittasi metal, bittasi metal emas bo'lsa ham, mana shu metal masdan har doim erken holatda ajralib chiqadi metal mas. Azot. Misolcha xlorli birikma natriy xlor bo'lganda edi, xlor ajralib chiqardi. Misolcha oltin gugurtli birikma bo'lganda edi, oltin gugurtni o'zi erkin holatda ajralib chiqardi, yo bo'lmasa oltin gugurt SO2 gacha o'tib ketishi mumkin. Endi masalan chartdan kelib chiqqan holatda yozaverasiz, chunki oltin gugurt -2 dan 0 gacha o'tishi mumkin, -2 dan +4 gacha o'tishi mumkin. Shu sharoitdan kelib chiqqan holatda misolcha qattiq cho'kma hosil bo'lsa oltin gugurt hosil qilasizlar. Gaz hosil bo'ldi desa oltin gugurt 4 oksidini hosil qilasizlar. Lekin faqat bittasi bor, fosforli birikmalar. Misol uchun pH3 bo'ladigan bo'lsa, mana bundan mana buning o'rnida fosfor chiqish kerak edi, mana aytishim bo'yicha, lekin fosfor chiqmaydi, mana shu vaqtda fosfat kislota chiqadi har doim. Shunga e'tibor berib qo'yinglar yaxshilab. Keyin qaranglar. Margens bunga o'tdi, margens 4 oksidini hosil qildi, kaliy qoldi, suv qoldi. Kaliy bilan suv nimani hosil qiladi? Kaliy gidroksidini. Ana endi bitta narsaga e'tibor beramiz. Eritmada har doim suv bo'ladi. Reaksiyani tenglashtirayotgan vaqtimiz, reaksiyani tenglashtirayotgan vaqtimiz suv kirishi mumkin, suv hosil bo'lishi mumkin-da. Misol uchun suv kirishda hosil bo'lgan qayerdan bilamiz? Reaksiyani tenglashtirib ko'ramiz, reaksiyani tenglashtirib ko'ramiz. Tenglagan vaqtimiz bu tomonda vodorod ko'p bo'lib ketsa, suvni u tomonga chiqaramiz. Bu tomonda vodorod ko'p bo'lib ketgan bo'lsa, suvni bu tarafga qaytarib qo'shib qo'yamiz. Misol uchun mana buni tenglashtirayotgan vaqtlaringiz mana bu tomonda vodorod ko'payib ketib qoladi. Demak, bu tomonda vodorod ko'payib ketdi degani siz to'g'ri tenglashtirdingiz. Men aytgan keyin men bu hozir tushuntiraman. O'sha tushuntirgan qoidalarim bo'yicha to'g'ri tenglashtirdingiz, lekin vodorod ko'p. Demak, suv bu tomonda ajralib chiqadi. Aynan mana shu reaksiyada shunaqa bo'ladi. Aytishlaringiz mumkin, neytral sharoit bo'lmayapti-ku deb so'rashlaringiz mumkin. Qani suv yo'q-ku, neytral sharoit emas-ku deb. O'zi bu qayerda boradi? Birinchi savol. Eritmada boradi. Eritmada nima bo'ladi har doim? Suv bo'ladi. Suv bo'lgandan keyin suv har doim reaksiyada yozilavermaydi. Misol uchun mana bu ham dastlab eritmada boryapti. Hamma suvda turibdi. Nima uchun suvni yozmaymiz deganga o'xshagan narsa bu ham. Suv har doim yo bu tomonda yo u tomonda ahamiyatga ega emas. Suv kirishi, chiqishi ahamiyatga ega emas. Suv faqat dastlab kam bo'lib, keyin ko'paygan bo'lsa, jarayondan keyin chiqadi. Dastlab suv ko'p bo'lib, keyin kamaygan bo'lsa, demak dastlab reaksiya kirishib, keyin yozilmaydi. Tushunarlar. Qisqasi, murakkablashtirmaysizlar, vodorod ko'payib ketsa, u tomondan chiqarib qo'yasizlar. Bu qanaqa sharoit bo'lyapti desa, kislota bormi? Yo'q. Asos qo'shdikmi? Yo'q. Bu demak neytral sharoit bo'lyapti.
Demek çünarla. Ben bir reaksiyonla diyeyim misal için pH3 bugün dedi. Ben bu orunda, bana bu orunda fosfat kislotasi ajralib çıkan bu olardı misal için. Bu hozir bize permanganat iyonu bilan ko'rdik. Permanganat demek pushti rangda eritma. O rangsiz holatdagi eritmagacha o'tishi mumkin. Qo'ng'ir ranglar cho'kmani hosil qilishi mumkin. Zangor yashil ranglar manganat iyonini eritmani ham hosil qilishi mumkin. Mana shu narsalarga yaxshilab e'tibor berasizlar. Ya'ni mana bular o'zgarar ekan faqat chiqadigan narsa. Mana bular har doim turaveradi. Bir xil narsa bo'lib o'zgarmasdan. Buni ko'proq reaksiya yozib, mashq qilib tushunsanglar o'zlaringizga yaxshiroq bo'ladi. Agar hozir ham ko'palay qilib bundan misollardan bir 5 ta 6 ta qilib tushuntiradigan bo'lsam, unda keyin o'zlaringiz yaxshi tushunmay qolasiz. Shuning uchun mustaqil ravishda reaksiyalar tashab beraman, xudo xohlasa. O'sha tashab bergan reaksiyalarim orqali mashq qilsanglar foydasi ancha katta bo'ladi. Demak, davom etamiz. Endi mavzuni davom etamiz. Dixromat va xromat ionlariga kislotali sharoitda xrom plus 3 ionigacha o'tadi. Esimizdan chiqarmaymiz. Dixromat ham kislotali sharoitda xrom 3 plus 3 ionigacha o'tadi, ya'ni qaytariladi. Xrom plus 3 ishqoriy sharoitda esa dixromatga o'tmasganda xromatga qaytib o'tar. Ya'ni kislotali sharoit bo'lganda bu bunga o'tadi. Bunga ishqoriy sharoitda yana xromatga aylanib qoladi. Buni reaksiyalarini hozir ko'rsatib bersam, aniqroq tushunarli bo'ladi. Ya'ni dixromatga kaliy dixromat qo'yamiz misol uchun. SO2 kaliy dixromat, yo bo'lmasa o'rinda kaliy xromat. Kislotali sharoitda ikkalasi ham bir xil narsani hosil qilyapti, e'tibor beramiz. Faqat koeffitsient har xil bo'lishi mumkin. Ta'sir ettirilgan vaqtda nima hosil qiladi? Yana xuddi margens kabi kaliy sulfat suvidiku unda. Bunda faqat kaliy sulfat, xrom sulfat suv. Faqat xrom 2 valentli emas, mana 3 valentli bo'ladi. Yozamiz kaliy sulfat, xrom 3 sulfat. Bunda margens 2 sulfat edi, to'g'rimi? Suv. Ne hosil qildi va mana bu moddaga qaraymiz. Bu SO2. SO2 plus 4 dan plus 6 gacha o'tishi kerak. Bu sulfat kislotasini hosil qilish kerak. Sulfat kislotasiga reaksiyada ishtirok etayotganligi uchun bu kaliy dixromatdagi kaliy bilan birgalikda kaliy sulfatga aylanib ketganligi uchun bu SO2 ham mana buni tarkibiga o'tib ketadi va mana bunda plus 6 oksidlanish darajasiga taalluqli bo'lgan oltin gugurt mana buni oltin gugurt degan. Ya'ni mana bu plus 6 oltin gugurt bundan o'tgan oltin gugurt ham bor. Plus 6 dan plus 6 ga va plus 4 dan plus 6 ga o'tgan oltin gugurt ham bor. Ya'ni bu bir mol hosil bo'lmaydi. Misol uchun 2 mol hosil bo'lgan bo'lsa, endi misol sal qo'polroq. Plus 4 dan plus 6 ga o'tgan bittasi bu oltin gugurtga taalluqli, ikkinchisi esa mana bu o'zgarmagan oltin gugurtga taalluqli. Buni tenglashtirayotgan vaqtda yana bir bor tushuntirib beraman. Qanday qilib tenglashtiriladi shu vaqt. Lekin mana bu oltin gugurt mana bu emas aniq. Kelishdigan? Chunki bu mana bu xrom sulfat bo'lib o'tayapti. Mana buni sulfati, mana buni xromi. Kaliy sulfat bo'lib o'tayapti. Mana buni kaliy esa faqat mana bu SO2 plus 4 dan plus 6 ga o'tganda sulfat kislota hosil qilish kerak edi. Lekin sulfat kislota dastlab reaksiyada ishtirok etayapti, kislotali muhitni beryapti, ya'ni sulfat kislota hosil bo'lishi mumkin emas. Hosil bo'lgan sulfat kislota ham yana kaliy dixromat bilan kirishib, kaliy sulfatga aylanib ketib qoladi. Shuni nazorga olish kerak. Keyingi reaksiyada xrom 3 oksidi ishtirok etayapti. Ya'ni mana bu xrom 3 ionida bo'lsak bo'ladi. Bu ishqoriy sharoitda mana ishqoriy sharoit ta'sir ettirilyapti. Xrom O4 minus 2, ya'ni xromat ionini hosil qilish kerak. Xrom 3 oksidi kaliy bilan, demak, kaliy xromatni hosil qiladi. Kaliy 2, xrom O4. Demak, xrom plus 3 dan xrom plus 6 gacha o'tdi. Bizda nima qoldi? Xlor qoldi. Xlor nechada turibdi bizda? Plus 5 da turibdi. Ana endi xlorimiz kamayish kerak, chunki bu ortdi. Xlor plus 5 dan nechigacha kamayadi? Minus 1 gacha kamayadi. Kaliy xloridni hosil qiladi. Va yana bizda nima qoldi? Bizda vodorod qoldi. Vodorod kislorodlar bilan birgalikda suvga aylanib ketib qoladi oksidlanish natijasida. Demak, tushunarli. Xlor plus 5 dan xlor minus 1 gacha o'tyapti. Keyingi reaksiyamiz vodorod peroksidga doir reaksiyalar. Vodorod peroksid bilamiz, ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi bo'lishi mumkin sharoitdan kelib chiqqan holatda. Vodorod peroksid yondagi moddaga qarab o'zini mahsulotlarini hosil qiladi. Mana bunda misol uchun xrom plus 3, to'g'rimi? Xrom plus 3 ioni ishqoriy sharoitda nima hosil qiladi? Mana xrom plus 3 ishqoriy sharoitda xromatni hosil qiladi. Demak, xromatni hosil qilamiz. Qanaqa xromat? Kaliy bo'lganligi uchun kaliy xromat. Kaliy 2, xrom 4. Xrom
plus 3 dan plus 6 gacha ortdi. Mana bu xlor kaliy bilan birgalikda nimaga aylanib ketadi? Kaliy xloridga aylanib ketadi. Kaliy xloridi. Ana endi vodorod peroksiddagi kislorod minus bir oksidlanish darajasiga ega. Xrom reaksiyadan keyin ortganligi uchun bu nima qilish kerak? Kamayish kerak. Minus 1 dan nechigacha kamayadi? 0 gacha kamayadimi yoki bo'lmasa minus 2 gacha kamayadimi? Minus 2 gacha kamayadi. Demak vodorod peroksid minus 2 gacha kamayish kerak hozir. Çünkü 0 geçe kamaymaydi, 0 geçe ortadı belki. Yani şkalaya qaraydigan bo'lsak. Xrom ortdi, doğru. Demek ki kislorod kamayish kerak. Kamayish için orqaga qaytadi. Minus 2'lik birikmasini hosil qilish kerak. Vodorod peroksid minus 2'lik birikmaga o'tsa, suvni hosil qiladi degan. Suvda minus 2. Keyingisida oksidlovchi bilan reaksiya kirishyapti. Kaliy permanganat oksidlovchi bilamiz. Faqat oksidlovchi. Demek bu faqat nima bo'ladi? Fakat bu qaytaruvchi vazifasini bajaradi. Bu oksidlovchi bo'lsa demak kaliy sulfat, margin sulfat, xuddi boya tepada yozdik kaliy sulfat, margin sulfat suv hosil qiladi. Suvni ham hosil qildi. Va mana bu nimaga o'tadi? Shunga qaraymiz. Minus 1 dan margin kamayganligi uchun bu ortishi kerak. Minus 1 dan 0 gacha ortadi. 0 gacha ortdi degani oddiy moddasi buni. Vodorod peroksidni kislorod. Demak kislorodni hosil qiladi. Ana endi kislorod minus 1 dan savol tug'iladi. Minus 2 ga o'tayapti mana bunga. Yo bo'lmasa 0 ga o'tayapti. Biz hisob kitob qilganimizda ya'ni elektron balans usulida tenglashtiramiz. Shunda mana shu narsa bizga kerak bo'ladi. Kislorod minus 1 dan minus 2 ga o'tkazib yozamiz. Minus 1 dan 0 ga. Minus 1 dan 0 ga o'tkazib yozamiz. Bu minus 2 dagi kislorod bundan hosil bo'lgan kislorod emas. Bu, mana bu kaliy permanganat va sulfat kislotasidan hosil bo'lgan suv hisoblanadi. Nima uchun qayerdan bilasiz desangiz, mana aytib qo'ydim, minus 1 dan 0 ga o'tayapti. Chunki oksidlovchi bilan reaksiya kirishyapti, bu kamaydimi? Plus 7 dan plus 2 gacha kamaydimi? Demak, vodorod peroksiddagi kislorod ortishi kerak, kamaymaydi hech qachon. Mana bu kamaygan deb tasavvur qilmanglar. Bu kislorod mana bu minus 2 kislorodli. Ya'ni sulfat tarkibida minus 2 bor, permanganatda minus 2 bor. Mana shular o'zgarmasdan qolgan. Mana bu kislorod esa mana bunga o'tayapti. Nima uchun yuqorida yana savol tug'ilib qolishi mumkin sizlarda? Shuna savol berishlaringiz mumkin. Nimada unda minus 2 gacha o'tayapti? Nima uchun kislorod hosil qilmayapti deb savol berishlaringiz mumkin? Bunda quyidagicha javob beraman. Xrom plus 3 dan xrom plus 6 gacha ortayapti. Xrom ortadigan bo'lsa, kislorod nima qilish kerak? Kamayish kerak. Minus 1 dan nechigacha kamayadi? Minus 2 gacha. 0 gacha kamaymaydi. 0 gacha ortadi bu balki. Minus 2 dan minus 1 gacha minus 1 dan minus 2 gacha kamayish kerak. Minus 1 dan minus 2 gacha kamaydi degan suvni hosil qilish kerak degan. Shu uchun suv hosil qildik. Qisqacha eritma muhitiga ta'siri mana shu. Aytganimdek reaksiyalar tashkil berganimdan keyin ko'proq mashq qiladigan bo'lsanglar qiynalmaysizlar. Hammasini asosi bir xil. Faqat 1, 2, 3 va boyagi permanganatlikni tushuntirib berganimni yodlab olsanglar, nimadan nima hosil bo'lish kerakligini va ranglar bilan birgalikda umuman qiyinchilik deyarli bo'lmaydi. Oksidlanish qaytarilishdan oson mavzu yo'q. Faqat mana buni yodlamaysizlar. Yodlamaganliklaringiz uchun ham nima hosil bo'lishini bilmay qolasizlar. Mana kislotali muhitni o'ylab o'tirmanglar. Xrom plus 3 ni hosil qilaveringlar. Qani yozganimiz mana. Xrom plus 3 dan hosil qilib yubordik. Demak, savollaringiz bo'lmasa, mavzumizni davom ettiramiz. Hali yana boshqacha reaksiyalar bor, shularni ko'rsatib berishim kerak. Ana endi nitrat kislotasi bilan reaksiyalarni ko'rib o'tamiz. Chunki nitrat kislotasi bilan juda ko'p reaksiyalar uchraganligi sababli, tushganligi sababli bularni ham tushuntirib o'tish kerakligini lozim topdim. Ana endi qaranglar. Nitrat kislotasida metal mas birikmalari, metal mas o'zi metal bilan yoki bo'lmasa mana bunaqa qo'sh tuzlar bilan reaksiyaga kirishgan vaqti nimalarni hosil qiladi? Nitrat kislotasi o'zi har doim mana bu birikmalardan birini hosil qiladi. NO2 NO, NO2, azot, amoniy nitrat. Mana shu 5 tasidan bittasini hosil qiladi. Konsentrlangan desa, har doim NO2 ni chiqarib qo'yinglar. Har doim NO2 hosil bo'ladi. Nitrat kislotasi konsentrlangan dedim, demak NO2 ajralar ekan. Qolgan vaziyatda suyultirilgan desa, qaysi biriligini aytib o'tadi. Yo bunisini aytadi yoki buni, yo buni, yo buni. Yo bo'lmasa, shunga mos miqdorda son beradi. Misol uchun vodorodga nisbatan zichligi 14 ga teng bo'lgan gaz ajraldi. Vodorodga nisbatan zichligi 14 ga teng bo'lgan gaz bu azot. Demak, azot ajratib chiqarib qo'yishlaringiz kerak bo'ladi. Konsentrlangan esa NO2, qolgan vaqti o'zi masalan shartdan kelib chiqqan holatda to'rttalasidan biri chiqariladi. Demak, NO2 ni yozdik.
keyin yondagi birikmalar metal masslar bo'ladigan bo'lsa, shularni eng yuqori kislotasigacha o'tkazadi. Meshakning eng yuqori kislotasi arsenat. H3 HCO4. Oltin gugurtning eng yuqori kislotasi sulfat kislotasi. Demak, sulfat kislotasi H2SO4. Suv sharoitidan kelib chiqqan holatda kirishadi yoki bo'lmasa ajralib chiqadi. Shunga e'tibor beringlar. Balki kirishi, balki chiqishi mumkin. Men ham har doim bilolmayman bu narsani. Belki bilish yo'li bordir, lekin eng oson yo'li tenglashtirib ko'rgandan keyin suv kirishi, chiqishiga qarab sharoitdan kelib chiqqan holatda yoziladi. Boya aytib o'tganimdek. Fosfor 0 dan nechigacha o'tadi? Azot +5 dan NO2 ni yoki NO ni hosil qiladi. Konsentrlangan bo'lsa NO2. Fosfor bilan birgalikda fosfor eng yuqorisi kislotasi fosfat kislotasi. Demak H3O4 ni hosil qildi. Metallar bilan nitrat kislotasi bilamiz iki xil reaksiya kirishadi. Buni oldin ham aytib o'tib ketganmiz. Metal nitrat NO2 suv hosil qilish mumkin. Metal nitrat 4 talasdan bitta suvni hosil qilish mumkin. Konsentrlangan bo'lsa mana bunaqa bo'ladi, suyultirilgan bo'lsa bunaqa. Buni gaplashib o'tganmiz. Ana endi mana bu reaksiya bo'ladigan bo'lsa, yana azot kamayadi. Misol uchun konsentrlangan olamiz yana +4 gacha kamaydi. Ana endi bunda nima bo'ladi? Metal bo'lsa har doim metal nitratni hosil qiladi. Eng yuqorisini mis bundan o'tadi mis nitratga. Mis 2 nitratni hosil qiladi. Bundan mis ham +2, temir ham +2. Mis +2 dan +2 ga o'tadi chunki boshqa oksidlanish darajasi yo'q, ya'ni o'zgarmayapti. Temir +2 dan temir 3 nitratgacha o'tadi. Chunki +2 da turibdi, +3gacha o'tib bilan imkoniyati bormi? Demak, o'tadi. Chunki 3 valentlisi ham bormi? Ana endi oltin gugurt nitrat kislotasi bilan nimani hosil qiladi dedik? Metal mas bo'lgandan keyin kislotasini, sulfat kislotasini hosil qiladi. NO2 gazni ajratdik va vodorod suvga aylanadi. Suv hosil bo'lishi mumkin yoki kirishi mumkin, yana aytib o'tib ketaman. Demak, bu nitrat kislotalari bilan reaksiyalarni ko'rib o'tdik. Keyin yana bordi. Misol uchun P4S7 HNO3. Men bu strukturasi noma'lum bo'lgan strukturasi noma'lum bizaga, strukturasi noma'lum bo'lgan ikki oksidlanish darajalari ham noma'lum. Shu vaqtda nitrat kislotasi bilan nima hosil qilishini ko'ramiz. Tenglashtirilishda shu tenglashtirishni o'rgatganimdan keyin o'rgataman. Fosfor metal emas, fosfat kislotasi aylanadi eng yuqorisi. Oltin gugurt metal emas, eng yuqori sulfat kislotasigacha o'tadi. Azot konsentrlangan NO2 ni hosil qiladi. Suv yana o'sha gap hosil qilish mumkin yoki bo'lmas kirish mumkin. Buni tenglashtirayotgan vaqtda ko'rib o'tamiz. Demak, savollaringiz bo'lmasa, mavzuni yana davom ettiramiz. Yana ko'p nazariy uchraydigan reaksiyalarni gaplashamiz va bugungi darsimiz tugatamiz. Keyingi ikkinchi qismda oksidlanish qaytarilish reaksiyalarini tenglashtirish va ulardagi moddalarni ekvivalentini topish va shunga doir masallar ishlaymiz. Birinchi qism nazariy qism, iloji boricha ko'proq reaksiya yoziladi va ko'proq nazariy qismga doir mana sim proporsiya, disproporsiya mana shu reaksiyalarga doir reaksiyalar beriladi. Shu reaksiya qaysi biriga kirish kerakligini topish kerak bo'lgan masallar bor, shular ishlanadi. Ya'ni nazariy qism bo'lganligi uchun ularning hammasini tushuntirib oldim. Shu uchun masala ishlamasdan mana shu joyini tushuntirgandan keyin bugungi darsimizni tugallaymiz. Agar oldingi yillari tayyorlangan bo'lsanglar yoki bo'lmasa olish qobiliyatlaringiz yaxshi bo'lsa, bundan keyingi darsda ham birgalikda ko'rib ketsanglar bo'ladi, bemalol. Ancha foydali bo'ladi. Demak, davom ettiramiz. Vodorod peroksid parchalanganda suv bilan kislorodni hosil qiladi. E'tibor beramiz, kislorod bu joyda oraliq oksidlanish darajasida turibdi, uzr. Oraliq oksidlanish darajasida turibdi, -1. Bu 0 gacha o'tishi mumkin, mana o'tdi va -2 gacha o'tishi mumkin, o'tdi. Parchalangan vaqt ko'pincha mana shunaqa reaksiyalar ko'p uchraydi, ya'ni ham bunga ham unga o'tadi. Ya'ni oraliqda bo'lsa bitta pasayadi va bitta ortadi. Shuna holatlar reaksiyada uchraydiganlarni yozdim iloji boricha. Xlor +5 dan kamayapti -1 gacha va ortayapti eng yuqori +7 gacha. E'tibor beryapsizlar. Bunda +5 dan -1 ga o'tayapti, -2 dan 0 ga o'tayapti. Bu endi sherigi bo'lganligi uchun yozib ketdim buni. Keyin mana NO2 +4 dan o'tayapti +5 gacha. Va +4 dan o'tayapti +3 gacha. Bitta kamayib, bitta ortayapti. Margen 4 oksidi +4 dan o'tayapti +2 gacha. Xlor -1 dan o'tayapti 0 gacha. Bu mana bu yuqorida ko'rib o'tgan reaksiyalarimizga taalluqli. Margen kislotali sharoitda nechigacha o'tardi? +2 gacha o'tardi. Margen xlor 2,
vodorodni kislorod suvni hosil qildi. Keyin yana bittasi marginis kamaygandan keyin nimadir ortish kerak. Nima ortadi? Xlor minus 1 dan 0 gacha ortadi degan. Chunki biz boya yuqorida aytib o'tib ketdik, metal maslar bo'lsa, erkan holatda ajralib chiqadi ko'pincha deb. Bugungi mavzumiz shu. Iloji boricha ko'proq reaksiya tenglamalarini qidirib mustaqil ravishda, ya'ni yozsangiz ham ancha foydali bo'ladi. Bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darsimizda aytib o'tganimdek, reaksiyalarni tenglashtirishda oksidlanish qaytarilishda va ekvivalentga doir, ya'ni oksidlanish qaytarilish reaksiyalarida oksidlovchi va qaytaruvchining ekvivalentini topishni o'rganamiz va shunga doir masallar ishlaymiz. Yana aytaman, agar yaxshiroq olish qobiliyati bor bola bo'lsa, ya'ni mana shu mavzu kamlik qilgan bo'lsa, keyingi darsda ham ko'rishni birgalikda tavsiya qilaman. Bugungi darsimiz tugadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh ilmlaringizni ziyoda qilsin.